Assalomu alaykum, tomorqazlar obunachilari. Sizlar hozir do'konimiz bir qator обзор etib beramiz. Bizning do'konimiz manzili Xiva Shukrona bozorida joylashgan. Bu tomondan kelsangiz Qo'shko'pir, Qaraqum tomondan keladigan yo'limiz. Bu tomonimiz Chevar rayoni Xiva do'kon tomondan keladigan yo'limiz. Bunda Shukrona bozor shu yo'lning ustida joylashgan do'konimiz. Do'kon shuning ko'rinishi. Ko'chada сушилка larimiz Mangda firmaniki bo'ladi. Kir uchun bir etajli varianti eng qalin, sifatlisi. Bunda shuni ikki etajli modeli qalini. Bu boshda ko'rsatganimiz 200 ming so'm bahosi. Bu ko'rsatganimiz 350 ming so'm, eng sifatli qalini. Bunda үтүк доска larimiz bu hammasi Magna firmaniki, eng sifatlisi. Bu demir xili, taxtalisi emas. 350 ming so'mdan разведка si, удлинитель, hamma narsasi o'zida bo'ladi. Разведка si original, sifatlisi и qo'shimcha pufiki narsa bo'ladi yana bir qator. И bunda yo'naklarni yoqasina bosadi, отдельный oyoqlari demir fon, 100%, taxtali emas и chiqib tushadigan размер lisi 350 ming so'mdan sifatlisi bo'ladi. Do'konimizga kelganlaringizda shu narsani завтрак набор larimiz kutib oladi. Pasapash firmaniki bo'lib, 12 odamlik завтрак deyamiz. Завтрак kundalik ishlatmagan mehmonxona bo'ladi. 12 kishilik tayyor hamma narsa. 62 predmeti bor. Baholari 999 mingdan chiqib turibdi. Yaxshi xilisi 7-8 xil расцветка sida bor. Kelsangiz yana kelishtiramiz. Boygimalamiz eng trendda bo'lib turgan итальянский modeli, Китай variant, Китай ishlab chiqaradi, итальянский dizaynda. Bular ручной изделие. Baholar 4 million, 4,5 million so'mdan sotilgan. Hozirda 3 million 900 ming so'mga tushib turibdi. Kelsangiz undan ham chegirma etib beramiz. Har xil расцветка larda bor. Eng qimmat, eng full varianti bu. Bunda завтрак larimiz, yangi aytgan pasapashlarimiz, kelib tanlab olaverasizlar. Bogimalarimiz asosiy Venix firma bilan ishlaymiz. Chinnalarimizda Pasabash, Mina, shoxonalarimizda Dubay zavodi. Shu zavodlar bilan ishlaymiz. Do'konimizga kelganlaringizni bu ko'rgan modellaringiz. Bu yoqda bogimalarimiz bilan assortimentlarimiz ko'p. 25-30 xil assortimentimiz bor. И undan tashqari har xil assortimentimizda 10-15 xildan guli bor. Bogimalarimiz shurada ko'rib o'tganlaringizdek, birinchi расцветка sidan boshlaymiz. Venix zavodi bo'ladi. Original, sifatlisi. Demirlar ham 7, йодовый, yaltirab ishlangan, shishaklar ham qalin. Bu ko'rib o'tgan modelingizni bir 5-6 xil расцветка si bor. Цвет, ya'ni bu modellarimiz скидка da turibdi hozir 1 million so'mdan, ozgincha плюс минус o'tib beramiz. Yaxshi xilisi shu ko'rganlaringizni ko'pchilik aytishi mumkin, 600 ming, 500 mingdan ham bor. Bu modellar ham bor, ko'rsatamiz hozir. Boshda original, eng yaxshilarni ko'rsatamiz. Ham do'konimizda sifatli фабричный narsalar bor. Asosiy shu narsalar bilan ishlaymiz. Bu ko'rib turganingiz 1 million so'm. Bunda 2025 eng trendda, eng zo'r sotilib turgan хрустальный modelda, oyoqlar хрустальный, ikki qat ishlangan, 1 million 300 mingdan. Buni ham har xil ranglari bor. Bogimalarimiz 8 chaqi, 2 shokolad, 2 meva, общий 12 donali. Bu modelimiz 1 million 300 mingdan, цвет larning farqi yo'q. Bu modelimiz 1 million so'mdan. Ya'ni kelganlaringizda ko'rsatganlarimiz 4, 4,5 million sotilganlarimiz hozirda скидка, ya'ni chegirma. Bulardan bir komplekt, ikki komplekt qilgan. Tugatish, ya'ni склад ni bo'sh tutibmiz, shu nisbatan 3,5 million so'mdan qilamiz. Ozgincha плюс минус o'tib beramiz. Скидка bahoda. Bu modelimiz hammasi 3,5 milliondan yaxshisi bo'ladi. Bularimiz ham xuddi shuningdek 3 million so'mdan beramiz. Shoxli bogimalarimiz, bularimiz yaxshisi 2 million, 2,5 million sotilgan, 1 million 800 mingdan. Bu ko'rib o'tganlaringiz ham trendda turgan pushti rangda, har xil rangi bor, 10 xil цвет i bor, 1 million 800 ming so'mdan. Bogim pon 100% Venix. Shu zavod bizada. Hammasi 12 donali. Bular 1 million 800, bular 1 million 300, bularimiz 3 million, shoxlarimiz 1 million 800 ming. Bunday gullari, ranglari ko'rsatilsa bir qator. Shu bogimamiz ham zo'r sotuv hozir, sotuv chaqqan bo'lib turibdi. O'zi 4,5-5 millionlik effekt beradi. Stolda turgan богатый turadi dedim. 2 million 800 ming so'mdan sotilib turadi. Hozirda 2,5 million so'm bo'lsa beramiz. Yaxshi xilisi 12 li. Buni stolda turganda alohida videosi bor, tashlab qo'yamiz, ko'rasiz. Ustida do'stlar o'zingiz baho berasiz. Keyin bu hamda arzonchi, ya'ni бюджетный variantda, bu ham sifatli, yaxshisi. Shu Venix zavodi, oyoqlarida хрустали yo'q, bellari ishlamagan. Bularni 800 mingdan sotib turgandik. Hozirda 700 ming so'mdan. Bagamanamizga alohida e'tibor berasizlar. Boltlisi, oyoqlari ham o'zidan chiqqan. Hech qanday ishlangan, yopishtirilgan yeri yo'q. 800 ming so'm sotilgandi, 700 ming so'mdan 12 donali. Bu modelimiz qatori bilan. Bunda 1 million 100 sotilgani bu ham xuddi shuningning oyog'i o'zgargan, o'rtasina qash qo'yilgan, damir qo'yilgan, ustuna кольцо qo'yilgan и pudra. Pudrasi nav, ya'ni yaldiroq sapini ichine. Bularimiz 1 million 100 edi. Hozirda 950 ming so'mdan beramiz. Цвет larni ko'rdingizlar. Xohlaganlarning цвет ida muammo yo'q. Keyin yangi aytganlarimiz boshdagidek 1 million so'mdan sotgan bogemamiz bundayna 550 ming so'mdan. Xohlaganlaringiz 550 ming so'mdan. Kimadir buningni variant, kimadir buningni variant, har kim xohlagancha bularimiz ham yomon emas, sifatli, yaxshisi 550 mingdan. Bunda 1 millionlik modellari. Bogemalarimiz ko'rdingizlar. Keyin shoxonalarimiz. Shoxonalarimiz bular yaxshisi, sifatlisi bo'ladi. Eng zo'rlari kumush gul qo'yilgan, zina deb aytiladi. 3 kasi 3 yerda. Bular xohlaganlaringiz hozir 150 ming so'mdan bo'lish uchun. Bunda хрустальный 4 tanalisi 150 ming. Bu ne uchun? Bu modelimizdan bir 10 dana, bu modelimizdan bir 20 dana, bundan bir 2 dana, yana bir ko'rib turganingizda qaysidan 20 dana, yana birisidan 50 dana. Склад ni hozir bo'sh tamomlatamiz, ya'ni 2005 tozadan tovarda yuklaymiz, ikkalamiz shu nisbatini hammasini chegirma qilamiz bir xil bahoda. 150 ming xohlaganlaringiz bemalol kelib tanlab olaverasizlar. Boy gullardan bo'lsa, misol shu ko'rgan modellaringiz 280 minglik model. Ishlari farforoviy, shishak emas, и kaparakli kumush yuritilgani stolda do'stlardan alohida baho bersa 150 ming. Bemalol kelaversa, misol ko'rib turib bu modelimizdan qolmadi degan gap yo'q. Успеть etib qolasa, ayrimından 10 dana, ayrimından 20 dana, ayrimından 2 dana hozircha do'konimizda yetarli. 150 ming tanlab olsa, keyin chinnilarimiz Mina zavod. Gullarni ko'rsatamiz hozir. Bu H modeli, bunda K modeli, bunda Y modeli, bunda T modelimiz. Bu ko'rib o'tganingiz F modelimiz. Bunda eng hozir trend yurib Y modeli. Asosiy Mina zavod. Boshqa zavodniki yo'q. Do'konimizda Mina bilan ishlaymiz. Ko'rish shuni o'ziniki keladi. Mana расцветка lari bor. Xudo xolasa 2-3 gina yana tushadi. Hali biza tovar oldirmadik. Ertanga yuklanib turibdi. Kelsa chinnilarimizni alohida обзор etamiz. Mina zavodini ko'p odam so'raydi bizadan. 12 kishilik necha so'm bo'ladi? Bizadan buning emas. Donali, ya'ni naval. Chanakidan necha dona kerak, kasasidan necha dona kerak, talakasini qaysi размер i, shunga qarab hisoblab chiqarib beramiz. Alohida bizada hamma narsasi общий yenglab qo'yganimiz yo'q. Predmet ham uning aytilmaydi. Sizga nechik kerak bo'lsa, bemalol sonni aytasizlar, cheklanmagan miqdorda bor, saqlab beramiz. Xohlasangiz kurchaniki, xohlasangiz kasasi. Tanlab aytasizlar, pastda nomerlarimizni qo'yib qo'yamiz, и Telegramimiz, Instagramimiz bor. Bemalol bog'lanaversa, batafsil videoni tushuntiramiz. Tushunmaganlar uchun telefon ursangizlar, alohida o'zingiz hisoblab chiqarib beramiz. Bunda shu Mina zavodiniki, bu tayori Gloria, Gloriada pechat urilgan, shu hammasida bu modeli. Bular бюджетный variantda, bu arzon, tayyor o'zi. Alohida sotilmaydi bunda. Bir komplektda 66 donali 1 million 850 ming sotib turgandik. Hozir 1 million 650 mingdan tushirib qo'yibmiz. 66 dona narsa, ya'ni 12 kishilik hamma narsasi tayyor. 10 xil gulimiz bor. Gullarni hozir ko'pchilikni chiqarib. Birinchi model, ikkinchi model, uchinchi, to'rtinchi, beshinchi, monda dapada yana расцветка lari. Bular tayyor 1 million 650 ming so'mdan. Shuda ko'rib o'tgan коробка laringizda xuddi shunday коробка da ichida bo'ladi. Shu Mina zavodi bilan birebir shu zavodniki tayyor 66 donali 1 million 650 ming so'mdan. Keyin печенница larimiz hozir trendda bo'lib ketdi. Уже buni ko'p edi, har xil bahosi. Eng yaxshi пружинli modeli, ranglari 7, boya aytganimiz Dubay zavodi 35 ming so'mdan bu modeli 2 xili. Bunda shuni новенький 2025 modellari, bunga sal o'zgarish kiritilgan. Ichiga qo'yilgan, bellar bantikchali, bu tozalar 85 ming sotib turadi. Oyoqlar хрустальный, hammasi 55 ming so'mdan. Formasini farqi yo'q. Kvadrat, oval, 4 mush, timalaki chiqmagan yana bir 6-7 kilo расцветка o'xshab 10-15 kilo bor. 55 ming tutganlaringiz. Shoxonalarimiz 100% Dubay zavodi. Shu Dubay zavodi, shu zavod bilan ishlaymiz, shu zavodniki keladi. Bunda печенница larimiz, tort qo'yadiganlarimiz universal 109 mingdan chegirmada hozir, ya'ni скидка da turibdi. Pasti balandli, o'rtasini olsangizlar past ham bo'ladi, и baland emas bo'ladi. 7si bo'ladi. 109 ming xohlaganlaringiz. Keyin чайник набор larimiz servis Milano zavodi eng yaxshisi. 6 kasasi bir chaniki 200 ming so'mdan. И sovg'abob ishlatmak ham qulay. Bahosi ham zo'r chiqqan 200 mingdan. Xohlagan расцветка laringizda. Kemalarimiz, bularimiz ham shu Venix baland modellari 1600 sotiladi, 1400 az. Patriot qatori bilan göstersa, har bogemamizda 10-15 xil цвет imiz bor. 1 million 400 beramiz hozir, bittadan bahosi yaxshi xilisi 12 donali. Keyin ushbu baggimanamizda chegirma e'lon etib qo'yibmiz. 450 ming so'mdan 9 donali bunda go'sht pasti tepadagini qora цвет i, qaymoq цвет i, qarani 3 xil modeli bor. Общий komplekti 450 ming so'mdan. Depa qatori qolganimiz hammasi 550 ming so'm. Bu modellarimiz 100 ming, bu modellarimiz 70 ming, bularimiz ham 70 ming, bular 90 ming. Endi bu ko'rganingiz 2025 zo'r modellari. Zoya firma, Aysha firmanikilar 200 mingdan ko'pmiz hozir. 6 штук ini. Shu ko'rib turamiz. Bu modellarimiz ham 100 ming so'mligi. Rumkalarimiz Navat rumka deb aytiladi. Yaxshisi bo'yalmagani, shishakning o'zindagisi 50 ming so'm 6 donasi. Bularimiz 100 ming so'mdan patriotina. Rasvetkalari, bu gullari har xili. Keyin uy uchun hozir eng yaxshi yurtug'anlari rumkalarimiz 250 ming, 200 ming sotib turadi. 170 ming so'mdan ko'pmiz hozir 6 штук ini. Toza yupskalari bularimizdan 5-6 xil gullari bor. Keyin hozirgi mavsuma mevalar uchun, hozir ayni bahor oyi uchun mevalaringizga, pechonalaringizga hamma narsaga yetadi. Shuning qo'shayotgan ko'pmiz. Damir variant bo'ladi. O'rtasi xrustal, qalin bo'ladi. Sifatlisi 200 ming so'mdan sotilib turibdi. Buni ham har xil rasvetkasi bor. Keyin buning modellari farforviy, kapalakli, o'rtasi chinni bo'ladi, ya'ni farfor chinnisi. Misnoylarga zo'r yetadi. Bularimiz 199 ming so'mdan chegirmada turibdi. 2 tashkalisi bor. Bular toza yupskalarimiz. Bularimiz 249 ming sotiladi, 225 mingdan oz sotuvda. Keyin mevadorlarimiz ham shularni jali skidkaga ketib turibdi, 149 ming. Xohlagan formalaringiz zemshik varianti, kvadratniy bo'ladimi, buning bo'ladimi? Eng katta razmerlari. Shu ko'rib o'tganlaringiz ham hammasi 149 ming so'mdan. Bulardan lekin shoshilasizlar. Ozroq объем da bor. Shu bo'sh uchun 149 ming farq yo'q, xohlaganlar. Bu toza yupskalarimiz. Oyoqlari xrustalniy, demir, beldan ham kapalakli gullisi, xo'shro'ylari, farfor modelda bo'lamiz 259 ming so'mdan. Toza yupskalar 2025. Bu etajikalarni ko'rsatdik. Bunda mevalarimiz gullari, ya'ni rasvetkalari xohlaganlaringiz 149 mingdan. Buning modeli bo'ladimi? 149 ming. Bahosi zo'r chiqib turibdi. Xohlaganlaringizdan bor. Bularni ko'rsatdik. Keyin pasabash, bunda shu so'raganlar uchun kafe, restoran, to'yxona yoki uy uchun bemalol kelib olaverasizlar. Bor. Misol blyudalarimiz ovqat solish uchun 25 ming sotilgan, hozir 18 ming. Xohlaganlaringiz gullari. Misol buning modellari bor, tilla zarlisi 30 ming sotilgan, hozir 18 ming. Ko'rib o'tganingiz barchasi 18 ming so'mdan turibdi hozir, eng katta razmeri. Avalnilarimiz 26 ming sotuvda, 23 ming so'mdan blyudalarni ko'rsatdik, ularni ko'rsatdik, tarelkalari. Tarelka kvadratnilarimiz 15 mingdan, ovqat soladigan blyudan sal bir razmer kichkina, ya'ni bizada misnoylar deb aytamiz, 9 razmeri, universal hamma joyga yetadigan 15 ming so'm. Xohlaganlaringiz rasvetkasi farq yo'q, 15 mingdan. Shu yerda ko'rib o'tganingiz kichkina tarelkalar 14 ming sotuvda, 11 mingdan hozir bo'lamiz. Bo'sh maqsadida, ya'ni bo'shsiz toza partiya tovar olamiz. Shu nisbatan hozir arzon ko'pmiz. 11 ming, 15 ming, 18 ming. Kasalarimiz bor 7 ming so'm, lap kasalarimiz bor 15 ming so'm. Vajlamizda ham bor. Do'konimizda hozircha bor narsalarimiz shu. Xudo xohlasa, o'sha oldimizdagi haftadan tovarlarimiz yap boshlaydi. Qashq uykalarimiz, do'zdonlarimiz, qozonlar bo'lamiz, choynak, har xil narsalarimiz keladi. Oldimizdagi hafta Xudo xohlasa kelgandan keyin addini ularni obzor etib beramiz. Keyin sizlarga nav narsalarimiz qiziq, navlarning bahosi kerak. Bemalol pastda telefon nomerimizni qo'yib qo'yamiz. Shularga bog'lanib Instagram, Telegram telefon urib, tushunmagan narsangizni so'rashingiz mumkin. Hozircha do'konimizda bor narsalarimizni ko'rsatdik. Qo'ldan kelgancha yana arzon etib, kelsangizlar, kelishib berishga ketamiz. Keyin bizada muddatli to'lov bor, ya'ni nasiya savdo foizsiz, penyalarsiz bir pasport bilan kelasizlar. 21 yoshdan yuqori, 65 yoshdan past oraliqda odam bo'lishi kerak. 800 ming so'mdan do'konda istagan chinni bo'ladimi, boy yema bo'ladimi, xohlagan o'zingiz nav yoqsa do'konimizdan tanlab olasizlar. 800 ming so'mdan bo'lgan narsani 3 oy mobaynasida narxi o'zgarmagan holatda shu 800 ming so'm narsani olasizlar. 3 oyda shu 800 ni bo'lib to'laysizlar. Penya bo'lmaydi, foizi bo'lmaydi, oldindan to'lovsiz. Faqat 800 ming so'mdan bo'lgan 800 dan yuqori narsa xarid etsangizlar, bu narsani ustini pul berishingiz kerak. Bu nasiya savdomiz, o'zim market orqali ishlaymiz. Undan ziyodlik narsa bo'ladi bo'lsa, ko'pincha hozir ishlaydigan odamlar bo'ladi, pul birdan to'lab ololmaydigan odamlar bo'ladi. Bu model nelarimiz ham bor, variantlarimiz plastik karta и ishlaydigan odam bo'lishi kerak. Ishlamaydigan odam bo'lsa ham pul tushib chiqib turishi kerak plastikina. Kelsangizlar, unda ham beramiz. U narsa bo'ladi. Unda salgina o'zgaradi. Variantlar ko'p do'konimizda. Kelib tanlab o'zingizga yoqqanini olaversa. Keyingi safar yozib qoldim kommentariyada do'konimizni nomini обзор etib ko'rsatali. Do'konimizni ko'rdingizlar. Bemalol kelinglar, ko'ringlar, baholarni ko'ringlar, solishtiringlar boshqa yerlar bilan, sifatini, narxini o'zingiz e'tibor berib kelib olaversa. Hammalaringizni Tamara do'konimizda kutib qolamiz.